Qanday chiqib aka? Aka gullar. Patsiyentimizning puli tubi. Xohlagan nimangizni o'zgartirasiz. Ammo shunda. Assalomu alaykum, hurmatli Xonarman TV kanali muxlislari. Mana nasib bo'lsa, Buxoro viloyati Shofirkon tumanida Akmal aka xonadonidagi MDF patolog ishimizni tugatib oldik, nasib bo'lsa. Yarim kecha soat 10:00 da bo'lyapti. Xudoning kuch qudrati bilan eson-omon tugatib oldik. Nasib bo'lsa, xonamizda razmeri 8:30 ga, ya'ni 3:80 li joy. Yusuf hamma joy MDF orstiklo patsiyent ishlatildi. Qanday chiqdi aka? Patsiyentimizning puli tubi. Xohlagan nimangizni o'zgartirasiz. Thank you.